Oh. Mana bo'lmasa. Hech kim jabr ko'rmadimi ish qilib? 50 million kiribdi mana shu. Bo'ylari 145. 21dan. 21dan nechtasi hozir? Olagacha anachi yelkasi. 21dan. Bo'ylari 115 atrofida. 836 ichkarida senikida. Kiye, ok kiye. Ular rossiyskimi, Qozog'iston? Rossiyskiy aka. Nechi puldan deyapsizlar bular? Onsini 21 kami bor deyapman aka. U to'qolinimi? Bular 24 dan 27 millionga kami bor aka. 24 dan 27 ga. Nechta sizniki? Meniki mana bitta. Bu akamizniki. Ha, qolganlar sizdanmi? Mana shu nechi puldan? Bir kami bor. To'qol. Savdosi qanaqa bo'ldi? 19 qilishdi aka. Bu rossiyskiy dedi. Rossiyskiy Greyfurt. 19 millionga bermadingiz? Yo'q. 19 millionga berilmoqda. Bu qolganlar kimlar? Sizlarmidi qolganlari? Sizlarmi? 24 dan. Sizdanmi aka ovozlar? Nechi puldan deyapsiz? Yo'q, suyuq aka 26 dan kami bor. Qaydan qaygacha? Qo'qondan chekagacha. Hozir Greenforddan chekagacha. Chekadagi ismi xolos. Aha, uni aytdi. 26 dan Kami bor. kami bor. 26 milliondan kami bor. 26 milliondan kami bor. Savdolar qanaqadan bo'ldi bular? 22 milliondan so'rayapti aka, hammasini joyi. Bir joyga 22 milliondan. Mana shuni to'qoldan boshlab, a? Bo'ylari 120 ga yaqin. Bo'ylari 22 milliondan o'ptim. Sotilmayapti. Telefon nomeri aytib ketamiz. 90lik qancha? 546 546 35 88. 35 88 ga telefon qilaverasiz. Adres qayerda? Andijonda. Chiroyli sifatli. Bular qayerda? Rossiyskimi, qayerdan keldi? Rossiyskiy. Aka, hushyor bo'linglar. Hoppa. Xo'sh. Nechi pul bo'ldi bu? Endi sotiladimi? Hoppa. Hop. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari. Hop, bugun 8 aprel 2025-yil. Hafta kuniga chorshanba. Hop. Videolarimiz Andijon viloyati Shahrisabz tumani Xoldanbek Cho'jamol bozoridan bo'lyapti. Videolarimizda novvoslar narxlarini so'rab o'tamiz. Arzimas millatimizga bitta like bosib qo'llab-quvvatlasanglar. Chiqinligini qaranglar. Nechi pulga bor navoz? Qancha? 26 ga bermayapsizmi? Bo'ylar 130 atrofida chiqadi, 26 millionga berilmayapti. Semiz so'yadigan navoz. Menimcha o'zimizni mesni navozlardan bo'lsa kerak. Shvedlar. Shvedni erkagi aka. Nechi pulga bordi bu erkagi? Hozirgi savdosi 19 million 300 ming aka. 19 million 300 ga bermayapsiz. Bo'ylar 120 plus minus 19 million 300 ga berilmayapti. Nargisi ham sizdanmi? Yo'q. Nargisi yo'q akada. Dehqonchilikmi, tirikchilik? Menikimi? Ha, Men aka dehqonchilik kerak. Dehqonchilik. Telefonni aytib ketasizmi? Yo'q aka. Ha, mana shu yerda sotib olasiz. Ha, mana shu yerda sotaman. Bozor. 19 million 300 ga berman dedingiz. Ha. Bozorlik. Nargisi qancha ekan nargisi? Necha pulga bordi shu yerda? 19 million 100. Bunisi bo'yi balandroq. Bo'ylab 1.30 ga yaqin. Bu ham shved. Yaxshi. Bu ham dehqonchilik, ya, xudo xohlasa. Nega? Bozorlaringiz bersin. Xo'p. Kattaroq. Qaysi sotildi? O qorami? Necha pulga ketdi? Bilmadim. Hozir so'raylik. Necha pulga? Paqadaxonda, Soyadaxonmi? Qani, ko'ring, ko'ring. Necha pul oldi ashi? 24,5. Oh. Necha pulga bordi bu? Gibrid shekilli, Angus ekan-a? 28 ga bermayapsizlar. 28 million. Ishiga sotasiz. Hali 28 boshqasi million. kelib Aka, bunday qilib- beray desa keyin. Yo'q, to'g'ri gapda. Qanchaga? 24 million 600. Bo'ylar 120 ning tepasida. Angus. Gibrid ekan, gibrid. Etoshi yaxshi. Ketaylik. Oppa. Tilla ekanda, kichik ekan. Bu endi qarab Senga qaramay beryapman, rahmat. Bozorda turibmiz aka. Adashib qolibsizlar. Adashib qolibsizlar, adashib. Angus mana zo'rlari chiqdi. Necha puldan ekan bu Anguslar? Jupi 85 million. O, молодец. Qarab qo'ydim. Rozimisiz? 85 millionga jupi ekan bular. Qanchaga? Bittasimi? 35 millionga bittasi berilmayapti. Yiring novvos ekan o'zi ham. Xo'rozni qo'yishmadi. Voy, voy. Voy. Oh, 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 oh. Ana bo'lmasa. Hech kim jabr ko'rmadimi ish qilib? 5 millionga berilmayapti mashinasi mana. Bu tortib ko'rmadinglarmi? Kilolar qanaqadan chiqib qolar ekan? 700 ga yaqin. Aka rozimisiz? 35 millionga berilmayapti. Harakat olib bering aka. Bering aka. Nima gap gapirdim aka. Qani? Necha pulga bordi ekan ovoz bu? Har xil savdo bo'lyapti. Oxiri. 35 millionga berilmayapti u. Bola bo'ylari 1.40 ga yaqin. Bu ham mana shu 600 kilo tepasida chiqadigan ovoz. 35 millionga bermayapsizmi? Hop, shu yerda o'tishini o'tib ketaylik. Oh, oh, mana bu yerda zo'rlar chiqdi. Sementaldan bir juft kattasi chiqdi mana. Voy! Voy! Yana boshladi bu. Bunda zanjiri bormi? Qanaqa u? Baylab qo'y. Necha pul deyapsizlar sementallar? Bittasimi? Necha pulga bordi bular? Ikkalasi jupmi? Ha? Jupmi aka bular? Nechi pulga bordi bular? Ha? 100? 100 millionga berilmabdi mana ikkitasi. Mental. Mental. Ham zo'r semirgan ekan. 100 million. To'polon qilayotgan nechi pulga bordi ekan? Nechi pul qilyapti og'a? 200 kam 39. 200 kam 39. Bo'yi 1.60 atrofida. Sho'x ekanlar esa. 39 millionga 200 kam. Nechi pulga bordi? 50 million qilyapman. Nargisi nima? 50 million kiribdi mana shu. Bo'ylari 1.45. Aka, u mashinani jinnisidan. Bu gibridmi bu? Gibrid. Nechi pulga bordi bu gibrid? 40 dan 60 qilishyapti. 40 million 60 million. Kiloga 60 ta. Ham bo'ylari 1.40 atrofida. Kiloga 60 million to'g'ri. Qo'y. 21 million sotdi. 21. Nechi pul bo'ldi bu? Bu sotildimi? Hey. Nechi pulga bordi bu semental? 36. Ko'ringlar bu qani originaliga iPhone. Oh. Zo'rmas. Original nechi pul bu? Yuror. O senga anchaga qo'yib keldik mashinani. Joy yo'q. 36 million. Ko'chatlar. Narxlarni so'rab o'tamiz endi. Hop, o'tdim. Sizdamikan ovozlar? Nechi puldan? 21 dan nechtasi hozir? Olagacha ana o'sha yelkasi. 21 dan. Bo'ylari 15 atrofida. Bular mesniymi? Qirg'izdan o'tganmi? 21 milliondan kam bor. Shu to'rttasi 21 milliondan kam bor. Telefon nomer qo'yamizmi? 93 93 416 42 42 mi? Adres qayerda? Izbosgan. Novvoslar kerak. Bundan keyin Nargilar kimdan ekan? Bering, oxiri chiqarib yuboraman. Bermasam aytasiz. Bitta tushunmadim gap. Men endi aka bolasam, siz kelyapsiz. Shahli bilan yanidagimi? Nechi pul? 8 dan beryapti. Qani? Beryapti. Ber. Sizlardanmi? Ha? Nechi pulda? 22 dan kami bor. 22 dan kam. Rossiyskimi yo Qozog'istonmi? Ha? Qozog'iston, российский? Российский. Российский. 22 dan kami bor. Savdolar qanaqadan bo'lyapti endi? 10 tasiga chichakam 20 dan bo'lyapti, aka. Mana bunisi 18 ga sotildi. To'qolmi? Bo'ylar 1.10 deb turib, 15 ga yaqin. 30 million 500. Qo'shib so'rang, aka. Telefon aytib keting-da. Akaxon, Juda kam so'rayapsiz. Telefonda aytib qo'yasizmi? Ovoza qiziqqanlar bo'lsa. Telefon. 33lik. 33lik. 250. 250. 09. 09. 91. 91 ga aloqaga chiqarasizlar, aka. Ovozlar kerak bo'lsa, zotdor. Российский Greenford. 500 mingdan 1 million foyda qo'yib ber, bo'ladi. 500 mingdan 1 millionga ber. Ya, jinnimisan? To'g'ri, semirdi, yami yo'q semirdi. Ozgina 15 hammaga go'sht qo'yganiga qo'shib qo'ydi. Albatta. Tavlikyo'l boshlaganlar bor ekan. Kimdan aka? Sizlardan? Bular zoti qanaqa bu, qirg'izmi? Yo'q. Bular Greenford. Nechi puldan deyapsizlar bular? 19 million, 19,5 million. 19,5 millionni optimiga. Qayerdan qayergacha sizniki? So'q, Oqbosh. Mana undan ekan. 19 milliondan dedingizmi? 19 million. Kami bor. Telefon nomeri aytamizmi qiziqqanlarga? Telefon nomerini beraman. Telefon nomerini. 97lik 985 1808. Adres qayerda? Ayrish. Ayrilish, ancha ayrilish. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar mana bu yerda. Besh bo'l. Hop. Ha? Xo'p, sekin endi qirg'iz ovozlarida qani bunday qilingchi. Nechi puldan ekan ovozlar? Aka, bola 16,5dan javob. Mo ikkovi, a? 16,5 million. Bo'ylab 1.10, 10dan balandroq. Bular Qirg'izistonmi? Qirg'izistondan o'tganmi yo? Qirg'iz. Ha, Nargis Mesni. 16 million ekanmi? Qolganlar ham sizdanmi? O'sha ikkitasi 16 milliondan kam bor bo'lyapti. Shved bilan narigi qorasi. Bular qanchadan endi? Mayda 14dan deyaptilar, aka, kam bor. Va to'rttasi. To'ralasi, mana to'ralasi. Mana Shveddan buyog'i to'rttasi 14 dan kam bor. Bo'ylari 1.10 atrofida chiqadi. 14dan kam. Qayerdan qayergacha sizniki? Ko'pmi? Mana bu yoqda tozalari ham bor ekan. Asho Greenford nari yonida nima, limuzinmi, qancha ashi? Sotildi, aka. Sotildimi? Qanchaga ketdi? Qancha? 30 ya 35. Zo'r ketdi. Sotilib ketibdilar. Kichkinalar. 13 dan kam. Telefon nomerini aytib yuboring. 88lik. 88lik 3 9. 3 9 98 96. 98 96. Adres qayerda? Andijon ayrilishda. Andijon ayrilishda mana. Qarabsiz, mana novvoslar. Sifatli novvoslar. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, xohlasa. Dastavkalari ham bor, a? Dastavkalari ham bor. Hop, sekin. Savdo bo'lyaptimi bunga bu? Sotdim, aka, buni. Qanchaga ketdi bu? Ha? 13,5. 13,5. Bo'ylab 1.10 atrofida chiqadi. 13,5. Alloh qo'shib qoldi. Ha, to'g'ri. Sizlardanmi ekan ovozlar? Nechi puldan bu ko'chatlar? Hammasi 13,5dan bor ekan. O qoragachami? Qayerdan qayergacha? Qoraydan 1 3 4 8 13,5dan beraman. Optim bo'lsa 13,5 dan. Bir joyga bo'lsa, dastlabki ham qilib beraverasiz. Dastlabki ham qilib beraman, laboyim bor. Hoppa. 3,5. Bo'ylar 1,10. Плюс минус. Ichida zo'rlari ham bor bunaqa. To'rt burchak. Telefon nomerini ayting. 93lik 93lik 577 577 32 23. 32 23 ga telefon qilaverasizlar, qiziqqanlar bo'lsa mana. Оптом 13,5 dan ketdi. Bir joyga bo'lsa, доставка si bilan. Hop. Necha pul bo'ldi? Sirmi? 12 million 800. Million 800. Necha pul oldi Hunaji? Ha, necha pul oldi? Ulardan emas. Hop, sekin o'tamiz. Novvoschami bular? Necha puldan? Ikkalasimi? Ikkalasi. 13, 13,5 kam bor. Bittasi. Bu maydalarichi? 11dan kam bor. Hammasi ya? 11dan kam bor. Maydalari 11dan kam bor. Mo'la 13danmi? 13 milliondan kam bor. Telefon nomerini aytib oling siz. 95lik 018 2106. 2106 telefon qilasiz. Milliondan kam bor. Kattalari 13 million. Necha puldan deyapsiz novvozchalar? Novvozcham hammasi? Ha, novvozcha aka. Qanchadan? 11dan kami bor. 11dan hammasimi? Hammasi. 11dan kam bor mana kattaroqlar. 11dan kam bor deyapti. Necha pul beryapti bozor? Bozor aka 10 milliondan berishdi qo'y suyi. Qo'y suyi 10 milliondan. Telefon nomerini ayting. 94lik 94lik 430 430 30 30 93. 93 ga telefon qiladi. Adres qayerda? Adres. Adres Oltinko'lda aka. Oltinko'l. Telefon qilaverasizlar. Qilishaveradi yoqqanlarga aka, yana bor bunaqalar. Ko'p. Dastlabki ham bor, dastlabki ham. Qayt tugamaydi. Ha. Xolos. Arqon nuqtalari bonus yetkazib olib borib beramiz. Dastlabkasi ichida. Ha, dastlabkalari bilan ekan. Xolos. Telefon qilaverasizlar, qiziqqanlar bo'lsa mana. Bo'ylari bir minus aka. Ha, o'zi ko'rinib turibdi. Mana bittasi bor, birni pastida. Bu ham 1 metr, bu ham 1 plus. Yaxshi. Bozoringiz bersin. Necha pul bo'ldi Hunajimda? Ha? Necha pul? 8 million. 8 million 800. To'g'ri, Hunajim. O'ylab 5 dan baland. Tushmadim. Diyorbek. Diyorbek. Ha? Uz. Necha puldan ekan bu qochalar? Keling. Eshitdik gapni. O'rtadagini qancha qildi? Voy, ikkovini eshitdik. 92 dedimi? O'rtadagini narxi balandroq menimcha. Uzun ekan boshqacha. Ana shu o'rtadagi boshqacha ekan. Yo'q, aka. Mana nechi pul? 92 nechi pul? 92 mashinasi narxi qimmatroq ekan. Ikkidagi shekilli. Yaqin ayting. Hamma bor. Qaysinga ekan? Nechtasiga 97 dan qilyapti? Bittasiga. U yaxshi bo'lganmi? Chekadagi. Novvosmi? Novvos 97 Novvos. 97. Shuma, Diyorbek. Albatta nima qo'yaylik, qarang. O'rtadagini qancha dedi? O qorani 85 ga berasiz. Ha, qimmatroq aytdi uni. Shunga aytyapman-da, bu eng arzon edi menimcha. Ha. Endi nima deydi? Sotilmadimi mana? Alisher. Sotilmadimi? Alisher. 5 ta qoldi. 97 ga qancha so'rashtirdim? 94 1 400 000 so'rab. Qo'yib bo'ladi. Nargiz Pakador. Telefon nomeri qo'yamizmi? 90lik 90lik 900 900 97 36 97 36. 9 million 9,5 million atrofida savdo bo'lyapti bergan. Nech pul bo'pti mana shu? Xo'sh akalar, Nech pul oldi? Bilmayman aka. Narxini bilmaysizmi? O'tib olaylik.